Bugun biz chiziqli tenglamalar sistemasiga doir masalalar yechishni o'rganamiz. Biz boshladik. Birinchi misol. Kinoteatrning bir kassasida ikkinchisiga qaraganda 86 ta ortiq bilet sotildi. Agar hammasi bo'lib 792 ta bilet sotilgan bo'lsa, har bir kassada nechta bilet sotilgan deyapti. Agar bizda birinchi kassani X deb olsak, plus ikkinchi kassa X plus 86 bo'ladi. Mana. Birinchi kassamiz X bo'ldi. Ikkinchi kassamiz o'sha birinchi kassadan X 86 ta ko'pmi? Endi ikkovi jami 792 tami. Endi shu tenglamalar sistemasini ishlaymiz. 2x teng 706 bo'ladi. Demak, x teng 353 bo'ladi. Har bir kassada nechta bilet sotilgan? Birinchi kassa x 353 ta bo'ladi. Ikkinchi kassaga shu 353 qo'shilgan 86 bo'ladi. Bu teng 449 bo'ladi. Mana bu misol ketdi. 439 bo'lar ekan-ku. Hop, ikkinchi misol. Doskada biror son yozilgan. Bir o'quvchi bu sonni 23 ga orttirdi, ikkinchisi esa bitta kamaytirdi. Birinchi o'quvchi olgan natija ikkinchisinikidan 7 marta ortiq bo'ldi. Doskaga qanday son yozilgan deyapti. Doskaga yozilgan sonni biz X harfi bilan belgilab olsak, birinchi o'quvchi shunga 23 qo'shdi. Bu teng bo'ldi. Ikkinchisi shundan birda ayirdi. X ayrilgan 1. Va mana shu x plus 23 mana bu yoqdagi x minus 1 dan 7 marta ko'p bo'ldi. Demak, qavs ochib yopamizda. Qavs yopilgan, ko'paytirilgan 7 qilamiz. Endi ishlasak. Enter. X plus 23 teng 7 ta x ayrilgan 7. Endi bu tenglamani keltirib oladigan bo'lsak, 6 ta x barobar 30. X barobar 5. So'rab, doskaga qanday son yozilgan? Demak, 5 yozilgan ekan. Uchinchi misol. Uchinchi masala. Togar yangi keskich ishlatib 1 soatda normadagidan 4 ta ortiq detal yo'ndi va shuning uchun kunlik normani 8 soatda emas 6 soatda bajardi. Tovarlar bir kunda norma bo'yicha nechta detal tayyorlash kerak edi deb. Togar norma bo'yicha bir kunda nechta tayyorlash kerak edi deyapti. Xullas 8 soatda x bajarsa, mana shu teng bo'lyapti. 6 qavs ochilgan x plus 4 ga-da. Mana 8 kunda 8 soatda qilish kerak bo'lgan ishni 6 soatda qilyapti, lekin 4 tadan ko'p bajaryapti mana bu yoqqa. Demak, shu tenglama to'g'ri tuzildi. Endi bu teng, xullas ishlab chiqib borsak, 2x teng bo'ladi 24 ga. X teng bo'ladi 12 ga. Uchinchi masala ham ketdi. Endi 4-chi masalaga o'tsak.
O'zi bu masala unchalik qiyin emas bu masalalar. Ketma-ket kelgan 4 ta natural son topingki, ulardan oldingi ikkitasining ko'paytmasi keyingi ikkitasining ko'paytmasidan 38 ta kam bo'lsin deyapti. Agar biz o'sha topishga kerak bo'lgan sonni x deb olsak, undan keyin keladigan son x + 1 bilan demak ana shu ko'paytma bo'lmaganda, ko'paytma bo'lsa bizga chiziqli tenglama emas, kvadrat tenglama bo'lib qoladi. Demak, misol ikkitasining yig'indisi qilsak to'g'riroq bo'ladi-da ana shuni. Ikkitasining yig'indisi. Keyingi ikkitasining yig'indisidan 38 ta kam bo'lsin. Xullas ana shunday qilsak to'g'ri bo'ladi. Endi birinchisi x bo'layotgan bo'lsa, plus x plus 1 bilan va mana shunga yana 38 ta kam bo'lsin deyapti. Yo, bu masala o'zi to'g'ri kelmay qoldi ekan. Mana shuni 38 ham qila olmaymiz. Ikkita. To'rtta. Biz to'rtta desa bo'lar ekan. Masalan, x qo'ysak, x qo'shilgan x qo'shilgan 1 qo'shilgan 4 teng bo'ladi x qo'shilgan 2 x bu masala endi ozroq xato bo'ldi. Uzr so'raymiz. 2x plus 5 teng bo'lgan ekan 2x plus 5. Arkadaşlar endi qaranglar, tenglik ikki tomoni ham shunday bo'lib qoldiki, mana bu tomon ham 2x plus 5 bo'ldi, bu tomon ham 2x plus 5 bo'ldi. Ana shunday holatlar nima qilinadi? X Xullas, tegishli belgisini qanday qo'ysam bo'ladi? Tegishli belgisini bunday qo'ysam bo'ladi. Katta R. Xullas, x tegishli R degani istalgan sonni qo'yib ko'rsa x ga mana shu qiymatni beraveradi. Mana shu teng bo'laveradi deganda, mana shunday qiymat bo'lib qoladi. Endi 5-misolga o'tadigan bo'lsak, bir nechta kolxozlar 28 ta traktor va avtomashina sotib oldi. Traktorchi avtomashinalarga 1.8 marta ko'p. Demak, traktorlar avtomashinalarga qaraganda 1.8 marta ko'p deyapti. Traktorlarni o'zan x deb olsak, yo'q. Avtomashinalarni biz x deb olsak, bu avtomashinalar 1.8x bizga bo'ladi traktorlar. Bo'ladimi? Demak, 1.8 marta ko'pki. Endi ikkovining yig'indisi bizga 28 ta bo'lishi kerak. Enter. Demak, x qo'shilgan 1.8x teng bo'ladi 28 ga. Demak, shu yerdan x teng 10 degan javob chiqdi-da. Mana. Xullas, bugun o'rganishga kerak bo'lgan masalalar mana shu edi. Ozroq bo'lsa ham tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'linglar.